nima uchun tiktok qo'yilgan videolarni prosmotriga pul to'layapti degan savolga to'liq javob beraman jigarlarim ko'pchiliklar aytishi mumkin nimaga bizlar video qo'yyapmiz pul to'lamayaptiku yolg'on gapiryapsan deyishi mumkin yo'q eski akkauntga pul to'lamaydi jigarlarim qachonki amерikанskiy kки germanки akkaunt ochsalaring monetizatsiyasi yonadi va qo'ygan videolaringga pul to'lashni boshlaydi jigarlarim tiktok qo'yilgan просмотрga pul to'lashdan sabab nimada chunki tiktok hozirgi paytda nomer adim bo'ldi jigarlarim instagramni sindirdi youtubeni sindirdi youtube hozirgi paytda ham qo'yilgan videolarga pul to'layapti arzimagan pul to'layapti o'shandan ham o'tib ketish uchun ohе youtube hech kim ko'rmay qolsin degan maqsadda o'sha qo'yilgan videolarga pul to'lashni boshladi i tiktokka bundan juda yam katta foyda bo'ladi jigarlarim tik tok sizlarga masalan qo'yilgan videolarga prosmotrga pul to'laydi lekin e, bir minut bir minutdan oshiq video bo'lsa pul to'laydi jigarlarim o'sha bir minut bir minutdan oshiq videoni orasiga qisqa qilib orasiga tiktok o'zini reklamalarini joylaydi ya'ni pulni reklamalarini joylaydi reklamani pulini o'ziga olib qoladida bir arzimaganini odamlarga beradi tiktok shundan ham foyda qiladi tiktokni hisobi juda yam bir nima deydi tasavvur qilib bo'lmaydigan darajada tiktok programmasi juda yam boy kompaniyasi например o'shaning uchun youtubeni ham sindirish uchun mana shu ishni qilyapti jigarlarim e, yana yozgan aka shunaqa akkaunt ochishni o'rgating shunaqa akkaunt ochib bering deb juda yam ko'pchilik o'rgatgan mana bu video juda yam bir uzun video bo'lib ketdi rekomendatsiyaga chiqishi juda yam qiyin bo'ladi jigarlarim sizlardan iltimos поддержка sifatida shu videoga podpiska laykni like bosib qo'yinglar video rekoмendatsiyaga chiqsin mana shu video o'n mingta layk like, o'n mingta подpиsка yig'sa srazi qanday qilib akkaunt ochsa bo'ladi полный e, darsligini o'zim taxlab montaj qilib qo'yaman hammaga tushunarli bo'lishi uchun man u bir kishi ikki kishiga o'rgatib o'tirmayman ves tiktokka qancha inson bo'lsa dushmanim bo'lsa ham farqi yo'q o'rgataman jigarlarim chunki sizlar поддержка qilsalaring manga man ham sizlarga qo'ldan kelgancha поддержка qilaman jonlaringiz sog' bo'lsin at у hurmatdasizlar jigarlarim